Assalomu alaykum. Sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lganim 100% ishonchli sof savdo internet magazini. Siz bu magazinda soch va soqol o'stiruvchi, 1 oyda 10-15 kg ozdiruvchi yoki semirtiruvchi, urologik va ginekologik muammolar uchun, jinsiy zaiflik uchun, teri kasalliklari, oq dog'lar, tanadagi toshmalar, sepkil, ajin, yuzdagi qora dog'lar uchun, barcha turdagi sport ozuqalari, protein, gainer, aminokislota kabi mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Moskva va Sankt-Peterburg shaharlari da metrogacha 1 soatda yetkaziladi. Rossiyaning boshqa shaharlariga esa pochta orqali 3-4 kunda yetkazib berishadi. Bundan tashqari butun O'zbekiston bo'ylab buyurtma qilgan kuningiz qo'lingizga olishingiz mumkin. To'liq ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. Ukrainaning Miratvorots agentligi axborotiga ko'ra, 23 iyundan 24 iyunga o'tar kechasi Rossiya Odessadagi markaziy strategik qurollar zavodi va omboriga 4 ta 3 tonnalik FAB aviabombasi tashladi. Bu umumiy hisobda 12 tonnalik aviabomba degan gapdir. Miratvorotsga ko'ra, Rossiya FAB aviabombalarini qo'llagan hudud 1200 metr radiusda to'liq tekislangan. Yong'in esa umumiy 3 kvadrat kilometrni qamrab olgan. Ukrainaning yana bir agentligi hafta ko'zgusiga ko'ra, Rossiyaning tungi 12 tonnalik bombalardan keyin bo'y ko'rsatgan yong'in 24 iyun kuni soat 12:30 da butkul bartaraf qilindi. Eslatib o'tamiz, Ukraina armiyasi ham 23 iyundan 24 iyunga o'tar kechasi Rossiyaga Amerika Qo'shma Shtatlaridan olgan ATACMS raketalaridan 8-tani yo'llagan. Harbiy muxbir Rojinga ko'ra, ularni 4-tasi Krim osmonida urib tushirilgan va Ukrainada ATACMS raketalari zaxirasi juda ko'pni tashkil qiladi. Eslatib o'tamiz, fransiyalik harbiy analitik Xavier Moro Ukraina Rossiyaga zarba bergan ATACMS'larni narxi va Sevastopol, shuningdek, Dog'istondagi fojia bo'yicha o'z fikrini bildirayotib, ATACMS'larni har bir donasini narxini 1 million dollarni tashkil qilishini ma'lum qildi. Fransiyalik analitik Xavier Moroga ko'ra, Sevastopol bu xalqaro miqyosdagi terakt sanaladi va Washington Kiyevdan Xavier Moroni urg'u berishcha, har bir otilgan snaryad yoki raketani javobini, shuningdek, uni ko'rsatgan natijasini talab qiladi. Kiyev Sevastopolga zarba berayotganda aynan o'sha natija uchun tinch aholi vakillarini qirg'in qildi. Fransiyalik analitik Xavier Moroga ko'ra, Kiyevni Sevastopoldagi terakt hech qachon kechirilmaydi. Boisi uning zarbasi natijasida 151 nafar kishi, shulardan 28 nafari yosh bola jarohat oldi. Qurbonlar soni esa hali ham oshishda davom etmoqda. Amerikalik Congresswoman Marjorie Taylor Greene Sevastopol plyajiga Ukrainaning zarbasini Floridadagi plyajga Rossiyaning hujumi bilan qiyosladi. Diqqat bilan eshiting. Marjorie Taylor Greene'ga ko'ra, agar Rossiya yoki qaysidir davlat Floridadagi plyajlarga ATACMS'larga o'xshash raketalar orqali zarba bersa, Pentagon shu kunning o'zida zarba bergan davlatga qarshi o'z ittifoqdoshlari bilan birga urush ochib, o'sha davlatni yo'q qilardi yoki o'z mustamlakasiga aylantirardi, ammo bu harakat kechirilmasdi. Endi savol, nima uchun Oq uy Ukrainani ATACMS'lar bilan tinch aholiga qilgan hujumini kechirilishiga umid qilmoqda? Congresswoman Marjorie Taylor Greene'ning gaplariga esa tushungan tushundi. Endi Rossiyaning muzlatilgan pullaridan tushgan daromadni Ukrainaga berilish mexanizmi haqida so'z yuritamiz. Financial Times agentligining axborotiga ko'ra, 24 iyun kuni Yevropa Ittifoqi Vengriya qo'llagan vetoni aylanib o'tib, Ukrainaga Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan tushgan daromadlarni berishni yo'lini topdi. Yevropa diplomatiyasi rahbari Joseph Borrellga ko'ra, Ukrainaga kelasi hafta Rossiyaning muzlatilgan pullaridan olingan daromaddan 2,5 milliard dollar pul beriladi. Endi Yevropa Ittifoqini Rossiyaga qarshi joriy qilgan 14-chi paket sanksiyalariga to'xtalamiz. E'tiborli bo'ling. Rebellion agentligini qayd qilishcha, 24 iyun kuni Yevropa Ittifoqi Rossiyaga qarshi oldingi paketlar eskirib yirtilib ketgani uchun 14-chi paket sanksiyalarini joriy qildi. Unga ko'ra, Yevropa Ittifoqi Rossiyani 116 nafar fuqarosiga, shuningdek, suyultirilgan gaziga sanksiya qo'llaydi. Qiziq va Rebellion
millionni hayratda qoldirgan tomoni shundaki, Yevropa ittifoqining 14-chi paket sanksiyasiga ko'ra nima emish? Yevropa Rossiyadan yana 9 oygacha suyultirilgan gaz sotib oladi. Keyin esa Bryussel Moskvadan to Ukraina urushi yakun topgunga qadar suyultirilgan gaz sotib olmasmish. Rebellionga ko'ra, Bryussel 9 oy Rossiyani gazsiz yasholmaydi va Ursula bilan Borrell yana 9 oydan keyin ham bir amallab Rossiyadan gaz sotib olishni yana 9 oyga cho'zadi. Endi Fransiyani Ukrainaga hech qanday armiya jo'natmasligi to'g'risidagi xabarga yuzlanamiz. France Press'ga siyosatchi Jordan Bardella'ni ma'lum qilishcha, Parij Macron'ni gapiga kirib, Moskva ustiga hech qachon armiya jo'natmaydi va Kiyevga uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga qodir raketalar bermaydi. Jordan Bardella'ga ko'ra, agar Macron'ni o'zi Rossiyaga qarshi jang qilishni istasa, bunga Fransiya hukumati qarshilik qilmaydi va unga Macron qo'lida ko'tara oladigan qurol berishga tayyor. Bu gapga esa Macron'ni tushungani aniq. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.